aqlli kerak, aql. Assalomu alaykum barchalarga. Bugun yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilikda Javohir Hamidjonov va bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga qisqa bo'lsa ham, mana shu kulli vlog olishga qaror qilgan edim va bugun sizlar bilan birga vlog olamiz va biz hozir ertalab bazgina vlog olgan edik, keyin magazinga kirdik. Marketda katta buyuk market bor, Migros degan, Antalyada va o'sha marketga bordik, video oldik. Videomizni 5-6 minutlarida keyin security'lik yeb qoldi. Security nima deydi? Security nima bo'ladi? Короче, güvenlik keldi, güvenlik deydi turkchasiga. Ular kelishdi. Keyin yo'q, biz targ'ovat sentrimizda video olish mumkin emas, buni bilsinglar ham kerak, yozib qo'ygan dedi. Xatga yozib qo'ygan dedim. Shu bilan gap chizishdi. Undan keyin so'radim, nimaga video olish mumkin emas deb so'raganimdan keyin so'rasam, o'zi biz ham bilmaymiz, lekin yuqoridan shunaqa aytishgan video olish mumkin emas deyishgan. Gapibdi, sog' va salomat bo'linglar dedim. Keyin video o'chirib tashlaysizmi dedi. Ha, mayli dedim. Ko'zini oldi. Keyin videosini o'chirib tashladim. Shunaqa qilib bizning vlogimiz boshlandi. Va hozir biz bu holda hozir dengizdan chiqdik. Ozgina yomg'ir yog'di va hozir bizda Antalyada o'sha ko'cha o'yinlari hip-hop breakdance shunga o'xshagan har xil turli o'yinlar bo'lar ekan. Kecha internetda ko'rib qoldim. Soat 8 da boshlanadi otadi. Bugun juda oz soat 8 bo'ldi, hali boshlangani yo'q. Ozgina bo'lsa ham tayyorgarchiliklarimni videoga oldim va bugun hozir endi mana shu yerda konsert qo'yishar ekan. Ozgina konsertni tomosha qilamiz. Bo'lsa ketdik.
bize bir yardımcı olursanız onu biraz böyle geriye doğru alabiliriz.